Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bilan har doimgidek men, Sunnatbek. Bugun haftani chorshanba, Qashqadaryo Chiroqchi mashina bozoridamiz. Bugungi videorolikda, xudo xohlasa, Spark narx navosini sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Qani, Qashqadaryoda Spark narxlari arzon, qimmat, Toshkent arzonmi yoki Qashqadaryo, buni albatta kommentariyada yozib ketasizlar. Narx navosini endi qo'ldan kelgancha обзор qilamiz, do'stlar. Nechi pul ekan Spark? Assalomu alaykum. Spark 55 deyapmiz, aka. 55 million. Yili, пробег? Yili 2010. 2010. Пробег i 147 ming bo'ldi. 147 ming, a? 47. Краска? Краска si yo'q, ani. Alo. E Guli, Alo, ha. Nima telpagningni ko'tarmaysan? Ha? Mani ko'taryapman-u. Telpagningni ko'tar. Tushundingmi? Hop. Men senga yubordim. Nima yubording? E hech narsa yuborganim yo'q, yubordan yuborib yubordim deyapman senga. Ha, ikkita kal. A? Ikkita kal? Tezda olgin, tushundingmi? Ikkita kal juborasiz. Men telefon ko'tarmaymanmi, adasi? Давай. Bor, zarba tezligidan tez. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistonga 1 so'm komissiya olmasdan jo'natamiz. Eng zo'r kurs faqatgina bizlarda. Yuboringlar surish. Bittagina bitta joyi bor, крыло si. Ha, крыло sida пятно, ha, suyaklar butun. Shuy butun. Ходовой motorlarida shu. Ishi yo'q, aka. Без xarajat. Bittagina shu осветитель yorish kerak, avvallar qarab. Bu bozor nechi so'radi? Bozor hali ana bu savdo bo'lgan yo'q, aka. Hali savdo bo'lgani yo'q, ha? Ha, so'rashyapti. Oladigan bo'lib nima qilmadi, ha? Aka, bu eski motormi, yangi motormi? Bilmayman, aka, shu motor bu. Konditsioner bormi? Konditsioneri bor. Konditsionerlar bor. Salon qismi. Benzin ham bor. Benzin. Gaz qo'yilmaganmi? Yo'q. Hop. Sumkalar yo'q. Orqa qismlari. Bo'ladigan nechi pul, aka, endi? Bo'ladigan gaplashamiz, aka. Gaplashiladi, Bo'lsa, variant savdosi barter bor. Yo'q. Yo'q. Naqd ya faqat. Naqdga bo'lsa. Nomeringizni berib qo'ying. 90lik 877 16 96, aka. 16 96 raqami. Qiziquvchilar bo'lsa, aloqaga chiqasiz. Qayerda mashina? Shahrisabz. Gazda yurmagan, benzinda yurgan Spark qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Qolgan ma'lumotini telefonda olasizlar. Rahmat, aka. Charchamang. Nechi pul, aka? Salom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? 2017, aka, 85 million deyman. 85 million, 2017. Пробег? 89 ming yurganda. 89. Круг ga bo'lgan. Bir круг ga borgan. Краска si qanday? Bitta mana shu oldi kiradi. Oldi kiriladi. Qolgan joylar butun. Motor, ходовой? Hech qanday gap yo'q. Ishi yo'q, a? Katta motorlimi? Ha, bu katta motor. Salon holati yaxshi. Bozor so'radimi? Bozor so'rayapti. Nechi pul? 75. 75 qildi, ha? Mo'ljal qanaqa? 82, 80 bo'lsa. 82, 80 atrofi. 85 so'rayapsiz, a, o'zi? Gaz baloni. Bitta. Varianti yo'q, a? Naqdda faqat. Qayer mashina, Shahrisabzmi? Shahrisabz. Nomeringizni berib qo'ying. 99lik 99 291 291 02 87. 02 87 raqami. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Bir круг ka yetmagan Spark. Rahmat, aka, bozoringiz bersin, charchamang. Ha, davom etamiz. Bu qora kimdan, aka? Nechi pul, aka? Assalomu alaykum. 60 million. Yili, пробег? 12. 2012. Qancha yurdi? 300 ming. 300 ming. Краска mi? Освежитель qo'ygan. Полный bo'lganmi? Ha, полный. O, полный освежить bo'lgan ekan, oddiy. Kichkina motor. Kichkina motor, a? Konditsioner? Yo'q, konditsioner bo'ladi. Sumkalar bor. Sumkalari bor ekan. Bozor nechi so'radi ekan? Hozir endi so'rayapti, aka. Endi. Boya keldi. Bo'ladigan taqalgani bormi? Bor, endi bozor nechisi kelishtirib. Ko'targan, ha? Ha, kelishtiramiz. Variant? Variant yo'q. Naqdda. Ходовой motorlari qanday? Ходовой motor bittada qilingan hammasi. Hammasi qilingan, ha? Свежий turibdi. Свежий. Bu yerda Miatina bormi? Shu bir jiyanchani qilib qo'ydi Miatina. Bu ya butun oldirqa anavi. Nomeringizni berib qo'ying. 91lik. 965 69 69. Gazi bor a? Gazi yo'q, o'zi kichkina motorku, benzin расход ekan. Ha, o'zi qo'yilmagan ama. Oldin bir qo'yilgan, olib tashladi. Qo'yilib olingan ekan. O'zi kam расход deyapti. Benzinda ham bemalol yursanglar bo'ladi. Qiziqqanlar bo'lsa bog'lanasizlar, qolgan ma'lumotini telefonda olib qo'yaverasizlar. Biz davom etamiz. Rahmat, aka. Charchamang. Bitta rasmga olib qo'ysak yaxshi bo'ladi. Qolgan Spark yo'qmi deyman menimcha. Videoni uzib-uzib olamiz. Spark bor joylarini ko'rsatamiz endi, do'stlar. Navbatdagi Cobaltimiz, hurmatli obunachilar, ozginagina наворот qilishgan ekan. Ozgina, ko'p emas. 2024, 13 ming yurgan atiga mashinamiz benzinda. Orqa yon qismlarini hammasini ko'rsatib qo'yamiz va keyin saloniga o'tamiz. Задний kameralar ham bor. Mashinamizda nima наворот i bor ekan deganlar uchun endi bitta salonni ko'rsatib qo'yamiz, akalar. Nima deyapti? Eshik обшивка, полик, чехол. Просто вау deydi-yu. Monitor. Tom qismlari. Oh, mana buni наворот desa bo'ladi, akalar. Bu наворот ga kiradi. Mana. Telefon nomeri 97lik 096 07 00 raqami. Mana shu nomerga bog'lansanglar, Cobaltlari ko'p ekan. Sardor aka deydi ismi. Bu 14,5 midi, aka? Bu 14,5 so'ralyapti, do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa bog'lanasizlar. Yili eskiroq mashinalari ham bor. Akamizda ko'p ekan mashin, Cobaltman degani bor. Xullas kalom, bog'lanasizlar o'sha nomerga. Qolgan ma'lumotini telefonda olib qo'yaverasizlar.